Kevdara tatqirsarga bo'ldi. Va aziz mehmonlar, yana san'atkorlarimiz Jamuljam hammalari davrada qator turishibdi. Bugun sizlarga yangi, bugun sizlarga ajoyib kuylar bilan tashrif buyurgan. Hali muxlislarni quloq ko'rmagan, hali muxlislarni qulog'i eshitmagan kuylar bilan. Bugun Akramjonni, bugun Otboy akamni ostonalarida yangi yo'lni mahallasini hurmatida yana kutib olasizlar. Bugun Mohira xonim birgalikda endi navbatda ajoyib fursatlarda ohanglari millionlar muxlislar qalbini qozonib har gal har to'ylarda yangi qo'shiqlari muxlislaringizni ko'ra olgan Holida xonim Odilovaga bir qarsakchilar hamma birgalikda yangi yo'lni qarsakidan Holida xonim Odilova marhamat navbat sizga. 2 yoshga baxt tilaymiz, to'ylarim boray bo'lsin. Shu yerda o'tirgan ustozimiz Baxtiyor aka nomidan ham kelin-kelin tabriklayman. Marhamat qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Oh,
Чашмани хумори ту.